Assalomu alaykum barchaga. Ravshan TV kanalining qadrli obunachilari. Do'stlar, bizdan juda ko'pchilik odamlar, akalarimiz so'rashganda kommentariyada uy sharoitida oqqand ishlab chiqarish biznesidan bo'lsa, bir ko'rsating, ishlab chiqarib oyiga qancha daromad qilsa bo'ladi? Uy sharoitida oilaviy, misol ayollar qilsa bo'ladimi deb ko'pchilik so'raganda, biz Andijonni eski shahariga keldik. Bugun sizlarga to'liq shu uylarimizni obzorini qilib, narx-navolarini ko'rsatib va sizlarga chiqarib beramiz. Shu stanoyimizdan zarur bo'ladigan bo'lsa, video davomida opisaniyaga nomlar qo'yib qo'yamiz. Bemalol qilib chiqsalaring, chiroyli qilib yetkazib beriladi. Odinaga hozir birinchi o'rinda oqqan chiqarishda nima kerak bo'ladi? Shakar kerak bo'ladi. Shu shakarni drablikkaga solib maydalaniladi. Maydalangandan keyin mana mishalkamiz. Aha, mishalkamiz. Mishalkada shuni xamirini qilib olinib turib, ya'ni ki mana tarafda mana pressimiz. Pressimiz deydi mana. Shunda oqqan chiqariladi. Oqqan chiqariladi. Hozir asosiy nechta stanoyimiz bo'ladi komplekt? 3 ta. Birinchi nimadan chiqariladi? Tegirmon birinchi. Ha, birinchi tegirmondan chiqarib olinadi. Tegirmondan, endi keyin mishalkamiz. Mishalka, mana 50-60 kg olib bemalol aylantirib oladi. Qalin lislarda bo'lgan, unaqa deb anaqa nima emas, yuqqa emas. Bo'lsam bitta aylantirib ko'rsatib bersak. Bunga bitta 50 kilo solinaveradi, to'g'rimi? 50 kilo, 50 kilodan oshiq ham bo'ladi, lekin 50 kilo o'zi darbani me'yor 50 kilo. Bunga qo'shiladigan sir asrori yo'qmi? Yo'q, hech qanaqa emas. Suv qo'shiladi. Ha, 1 litr 700 suv qo'shsa, anaqangi chiroyli xamir bo'laveradi. Aha. Qaysi holatga kelgandan keyin chiqarsa bo'ladi? Ha. Bu qasi. Mash holatda tayyor bo'lgan bo'ladi. Tayyor bo'lgan. Ko'chirib qo'yaveradi. Xo'p, xamir tushiryapsan. Aha. Xamir tushiraman. Do'stlar, pastdan tushiradigan joyimiz bor ekan mana. Faqat pressimizga to'kib olinadi. To'kilgandan keyin mana bitta presslaganda nechta chiqadi bundan? 49 ta oqqan. 49 ta oqqan chiqadi. Xo'p, 1 soatda qancha chiqarsa bo'ladi, Ziyoddin aka? 1 soatda. 1 soatda 3 kilo? 6 ta. 100 kilo. Qancha chiqadi? Xo'p, do'stlar, 1 soatda 300 kilo chiqarilar ekan. Hozir bu stanoyingizga nechta odam kerak bo'ladi aka? Mana 2 ta odam kerak bo'ladi. Mana ustimizni qo'ysa bo'laveradi chiqqan vaqtda. Ha, ustimizni qo'ysa bo'laveradi. Demak, maktab yoshidagi bolalar chiqarsa ham bo'laveradi. Bemalol. Uyda ayollar chiqarsa ham bo'ladi? Albatta. Kirsa unga pul, sodaga pul so'ramaydi. Aha, demak, uy sharoitida. Mana shu holatda chiqilar ekan. Mana do'stlar, bunaqa qo'yilar ekan. Buni razmerini katta kichik qilsak bo'ladi? Bo'ladi. Ha, demak, buni katta razmerini. Bo'yini faqat, bo'yini katta kichik qilsak bo'laveradi. Mana bunaqachasiga razmerda endi zakaz qilsa bo'laveradi. 25likmi? Zakazga qarab qilib beraveradi. Faqat bo'yi. Bo'yini, ha, katta kichik qilsak bo'ladi. Digrovkasi bor. Digrovkasi bor. Endi bundan qancha daromad bo'lyapti? Endi biz Andijonda 400 ming, 500 ming bo'ladi. Undan bir 200 ming rasxod bo'lsa, aha. 300 ming nimasi bor. Sof foyda 300 ming qolyapti degan. Uy sharoitida sof foyda. Xo'p, buni shu rasxodlarga chiqargandan tashqari sof foydasi, to'g'rimi? Sof foydasi. Endi nalogi bor, unisi bor, bunisi bor. Aha. Mana maktab yoshidagi bolalarimiz bemalol chiqaryapti. Bulardan yoshi ham chiqaraveradi. Xudo xolasa oladiganlar bo'lsa, chiroyli qilib o'rgatiladi. Sir asrori yo'q. Chiroyli qilib o'rgatib beriladi. Buni olgandan keyin yaxshi daromad qilsa bo'ladi, albatta. Xo'p, bularni endi narxi necha pul bo'lyapti? Endi kelishib olamiz, atay 1200 deyapmiz. 1200 dastavkasi bilan. Dastavkasi bilan. Tegirmoni. Tegirmon. Pressi. Mishalka. Mishalkasi. 3 ta komplekt. To'g'rimi? 1200 dastavkasi bilan ovorib o'rnatib chiqarib ko'rsatib berishimni. Kelishgan holda. Ha, mana Xitoy tegirmoni bor, lekin bunisi qimmatroq. Ha, Xitoydagi bo'lsa qimmatroq. 350 dollar mashina. Ha, demak, bu bizga arzonroq tushargan-da. Oladiganlar. Arzonroq tusharkan. Yana qanaqa stanoylarimiz bor? Endi parvarda bor, mana bunda. Aha. Mana elektr siqilingan mana bodam.
Toylarda hali qand qo'yilardi, oq. Osha qandlardan, to'g'rimi? Ha. Hozir bundan ham chiqarishyaptimi? Hozirgacha chiqariladi, to'g'rimi? Keyin mana bu ham uni aytibsiz, onalari kashaparatdi, buni parvarda qiladi, o'g'illar tushunadi. Mana qo'l urmaydi, mana shu elektrikski shu urib beradi. O'zi urib beradi. Buni nech pul deymiz? Hozirgi kunda narxini. Mashhurligi 5 million, nariga 6 million. Nariga 6 million. Endi mana ruchnoy. Mana shu motorga urasa bo'la oladi. Yumaloqligi, matrisasi. Mana ruchnoy endi. Ruchnoy bu. Ruchnoy. Ruchnoy. Ruchnoy nech pul bu? 1700. 1 million 700. 1 million 700. 1700 ham dollarga deb. Zodin aka, endi bularda garantiyasi qana bo'ladi aka bularga? Stanoylarni. Bosma prisi. Shinasi bo'lmaydi, onasi cheksiz desak bo'laradi. Ha, bu motori ham yo'q, stansiyasi yo'q. Endi u yerda svarkasi ketib qolishi mumkin. Endi uni svarkani qilib olsa bo'ladi. Endi mana motori borlarga motoriga ehtiyot bo'lmasa, endi kuyib qolishi mumkin. Ha, motorga hech kim garantiya bera olmaydi. Lekin mana hozir ishlayapti, lekin u uzoqqa garantiya bera olmaydi, 5-10 yilga. O'zi shu ish bilan necha yildan beri shug'ullanasizlar? 5-6 yil bo'ldi. 5-6 yil bilan shug'ullanadi. Xudo xolasa 5-6 yildan beri shu ish bilan shug'ullanasizlar. Xo'p, xudo xolasa olayotganlar bo'lsa, pul o'tkazmalari bor, masalan, Kilikdan, Shotdan, bizni Rossiyadan, Turkiyadan, Dubaydan kuzatishadi. Ardan sizni pasportingizga ham pul chiqarib olsa, dastlabki qilib olib beriladi uyga. Xonadoniga. Xonadoniga o'rgatib, o'rgatib kelinadi, xudo xolasa. Mana do'stlar, mishalkalarimiz bor. Xolaganlarga bag'da kichkinasi ham bor ekan, to'g'rimi? Bu necha kiloligi? Nechaligi? Bu bunga bir 20 kilo, 25 kilo da aylantiradi. 20 kilo, 25 kilo da aylantiraveradi. Bu nirjaviki ekan-a? Ha, bu nirjaviki. Bular aslı 50-60 kilo. 50-60 kilo. 50 kilo normal o'zi, 70 kilo deb aylantiraveradi. 50 kilosi normal. Mana, xudo xolasa, ukalarimiz chiqarishyapti. Mana, mehnati ham og'ir bas, xudo xolasa. Mana, oqantlarimiz ham juda chiroyli chiqyapti mana. Do'stlar, shu stanoydan zaril bo'ladigan bo'lsa, Ziyoddin akamga bemalol aloqaga chiqsalaring, xudo xolasa sizlarga chiroyli qilib, dastlabkasi bilan yetkazib beriladi. Agar shu Ravshan TV kanalidan oldingiz desalaring, xudo xolasa chiroyli qilib, skidka va chegirmasi bilan qilib beriladi. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lsangiz, shunda videolarimizni birinchilardan bo'lib tomosha qilasiz. Bu hali yomon bo'ladi. Havo bilan bu ishga qo'yildi. Asl zana bu, siz undan qabul. Ana opa chiqyapti. U yerda pasona qoldi.